Namrat ailədən kilib çıxan nəhayət əxlaqlıq bir yigit bar idi. Onun ata-anası vəfat olub getkəndən kiyin tağısı onunğa iqtidarçılıq qılıb yaxşı məktəblərdə oxutdu. Yigit kompüter injinerliği kəsbini layaqətlik bütdürdü. O müstəqil halda ilğar sistemlərini yazış, hər xil yumşaq detallarını yasaş, kompüter remontçılığı qatarlıq işlərini bemalal qıla alaydığan boldu. Lakin öz şəhərində onun qadriga yetib, iqtisadi cəhətdən həmkarlaşıb onun iqtidarını cari qıldırdığan birə kişi çıxmadı. Bir dostu onunğa universitetdəki bayvacı qız savaqdış bilan öylünüş toğrusida məsləhət bədi. Qız çakını kiyinidigan bolsumu, yigit asta-asta onu yetekleviliş məqsidide toy qilishni qarar qıldı. Yigit qızning oilasiga kelib toy qilish məqsidini oshkorladi. Qız tolımı hokavur bolup, yigitning kiyim-kechaklarga qarab mənsitmigan holda mundaq dedi. Mən siz bilan toy qilsam meni qandoq baqsiz? Biz qandoq turmush kechiramiz? Eng yaxshisi o'zingizga o'xshagan namurat bir qizni tepib oling. Qizning so'zini anglagan yigitning beshiga go'ya chaqmoq chaqqandek bo'ldi. Yigit shundoqdimi payg'ambar alayhisalomning kimki Alloh rizoligi uchun kamtar bo'lsa, Alloh uning martabasini ko'taradi. U o'zini kichik ko'rsa-mu, u insonlarning ko'zida cho'ng ko'rinadi. Kimki takabburlik qilsa, Alloh uning martabasini tushiradi. U o'zini cho'ng tutsa-mu, insonlarning nazarida kichik ko'rinadi degan hadisini aslab, o'zini oran testi tutib oldi. Yigit qizning uyidan ayrilib uyiga qaytib keldi va Yevropadagi tog'isiga o'zining kompyuter sohasidagi loyiha programmalarini avatib berdi hamda bu sohada muvaffaqiyat qozonib, yaramliq odam bo'lishga bel bog'ladi. 5 yildan keyin boyvachcha qiz shahardagi cho'ng bir tolla bozorda oilani vitib, yigit bilan uchrashib qoldi. U yigitga o'zining boyligini ko'z-ko'z qilish bilan birga uning ahvolini bilib yiqish maqsadida: "Hay yigit, qandoq ahvolingiz?" dedi masxara bilan. Yigit qizga hayronlik bilan qarab qo'yib javob bermadi. "Men qobiliyatli bir odam bilan to'y qilgan edim. Bilamsiz, uning oylik maoshi $3000. Sizchi?" dedi nihoyat takabburona qiyofada. Yigit qizning texichi o'zgarmaganligini bilib yetdi. Ular paranglashib turayotgan dal shu paytda qizning yo'ldoshi kelib, yigitni ko'rib, hurmat bilan mundoq dedi. "Xo'jayin, sizmi bu yerda ekansiz-da?" U shundoq deganicha ayolga qarab, "Bu yigitning kimligini bilamsan? Bu bizning shirkatning xo'jayini. Uning necha million dollar mablag'i bor?" deb eg'iz-eg'izga tegmay tushuntirishga boshladi, faxrlanib turib. Qiz g'ingirg'inicha nima deyishni bilmay qoldi. Uning bir narsalarni degusi bo'lsa-mu, bo'g'izg'i bir narsa kaplashib qolgandek, og'ziga hech gap kelmayotdi. Yigit o'zining hijobliq, isil oyali va o'moq o'g'lini ko'rsatib, "Bu tog'amning qizi, mening ayolim bo'ladi. Bu o'g'lim, ayolimning yordami va duosi bilan bugungi kunga ulashdik. Bu mening dodiyulluq tog'am bo'ladi." Namratlik hamisha davomlashmaydi ekan. Inson Allohga tavakkul qilib, tirishib, tirmishib bo'lsa, aman muvaffaqiyatli qozona oladi ekan. Sizga qiladigan eng oxirgi nasihatim, takabburlikni tashlang. Payg'ambar alayhisalom mundoq deydi: "Qalbida zarracha kibr bo'lsa kishi jannatga kiramaydi." Ulug' Alloh mundoq deydi: "Bilmaydigan narsanga agashma, ya'ni bilmaganni bildim, ko'rmaganni ko'rdim, anglamaganni angladim deyma." Inson qiyomat kuni quloq, ko'z, dil, ya'ni sezgü a'zolarining qilmishlari ustida haqiqatan savol so'roq qilinadi. "Sen zimindi mag'rurani yurmagin. Akovurliqdan oyiqing bilan yerni teshib etmaysan. Har qancha gidaygining bilan egizlikda tog'lag'i tanglashmaysan. Yuqorqi ishlarning hammasi qabih bo'lib, Allohning dargohida yomondir."